Jondor lider asosan kuzatuvchilari, Instagram obunachilarimiz uchun aksiyani bugun jinnisini qilamiz. Bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bizga obuna bo'lib qo'ygan aka ukalarimizga har bir avtomashinamizni, ya'ni Instagram obuna, agar Instagram nomidan kelsalar, obuna bo'lgan bo'lsalar, 200, 300, 400, даже 700 dollargacha kam qilib beramiz. Turli xil maxsus sovg'alarimiz ham bor. Xo'sh, bizada bor avtomashinalar bilan sizlarni birin ketin tanishtirib o'taman. Navbatdagi birinchi Cobaltchamiz, 14-yil, to'rtta сагаска, propan, полик, чехол, hamma ishlari qilingan. Narxini 7000 yaxshiroq qilib beramiz. Navbatdagi antikvar Nexiamiz, 14-yil, 1.6 lyuks konditsioner, пробег i juda oz, propan gazda, hamma ishlar qilingan, zangi yo'q, даже zangi ham olinmagan antikvar. Bunaqa avtomashina faqatgina Jondor lider asonda bo'ladi. Tan narxi 7000. Trekkerchamiz, ho'p, 23, barcha ishlar qilingan, круг, keramika, ходовой, red line diska, balon, тоновка ruxsat, 88 dollar, антирадар, propan, to'rtinchi поколение, barcha ishlar qilingan. 17 000 qo'ydik. Instagram obunachilarimiz uchun kelinglar, 16 500ga olib ketaveringlar. 26 000 пробег. Xo'sh, navbatdagi Lasettimiz, oldingi postimizga ham qo'yuvdik, Instagram postimizga. Xo'sh, Gentra qilingan, narxini kelinglar, 5500 AQSh dollariga beramiz, hamma ishlar qilingan. Cobaltchamiz, mana Cobaltchamiz ham o'tgan safar Instagram postimizga 8200 deb qo'yuvdik, 18 mexanika antikvar Cobaltchamiz. Kelinglar, Instagram obunachilarimiz uchun 500 dollar kam qilib beraman. Bizga obuna bo'lib qo'ygan aka ukalarimiz uchun qilib beramiz. Instagram nomidan kelsangiz, barcha avtomobillarimizni turli xil скидка lar qilib, bonuslarimiz ham bor maxsus. Xo'sh, navbatdagi Gentramiz, hamma ishlar qilingan, 22 mexanika, tan narxini 10 900. Instagram obunachilarimiz uchun 10,5ga qilib beramiz, 10,5. Xo'sh, keyingisi Gentramiz, qora, katta bolani mashinasi. Mana bu rul deysam, bar deysam, nima marafet qilish kerak bo'lsa, ushbu avtomashinamizga mavjud. Американка, Optra, qora, katta bolani mashinasi. 15 000 AQSh dollar qo'ydik. Kelinglar, Instagram obunachilarimiz uchun 14,5 olib ketaveringlar. Xo'sh, navbatdagisi 23 antikvarni, пробег i juda oz, propan gazdan, bejigar, hamma ishlar qilingan, пробег i atigi 3000. Narxini Instagram obunachilarimiz 11 900 qilib beramiz, 11 900, hamma ishlari qilingan avtomashinamizni. Keyingisi 23 avtomat Dark Mon Blue, люк, ABS, hamma ishlari qilingan, 40 000 пробег, propan gazda, краска lar top toza. Narxini 14 200 qo'ydik. Instagram obunachilarimiz 13 600ga kelinglar, olib ketaveringlar, 13 600. Keyingisi 6000 atigi yurgan 23 avtomat. Eng qizig'i, люк, ABSlari bor, original американка Optra, тоновка ruxsat desam, hamma ishlar qilingan. Narxini 14 100 AQSh dollarga beramiz. 14,5 qo'yuvdik, 400 dollar kamiga Instagram obunachilarimiz uchun faqatgina. Keyingisi, xo'sh, mexanika, bu ham antikvarni, 20 000 пробег, metan gaz, barcha ishlar qilingan. Buni ham 11 600 qo'yuvdik. Kelinglar, 11 200 Instagram obunachilar uchun beramiz. Ho'p, Sparkimiz 22 avtomat, metan gaz, hamma ishlar qilingan, пробег i juda oz. Xo'sh, narxi 10 300 qo'yuvdik. Kelinglar, 500 dollar kam qilib beramiz, 9800. Navbatdagisi ham mana 18 avtomat, hamma ishlar qilingan, 8,5 qo'ydik. Kelinglar, olib ketinglar, 8000 AQSh dollarga beramiz. Citroen brend avtomat. Navbatdagisi ham 22 qora, hamma ishlar qilingan, краска si toza, metan gazda. Narxini 10 300 qo'ydik. Instagram obunachilarimiz uchun 500 dollar kamga beramiz. Keyingisi avtomat 22, ushbu avtomashinani 10 300 qo'yuvdik. Instagram obunachilarimiz uchun, bizga obuna bo'lib qo'ygan aka ukalarimiz uchun 9800 AQSh dollarga qilib beramiz. Keyingisi Labochamiz, mana 16-yil, hamma ishlar qilingan, 5600 qo'ydik. Kelinglar, 5400 AQSh dollarga Instagram obunachilar qilib beramiz. Labochamiz mana 25, 6000 yurgan, metan gaz, hamma ishlar qilingan, полик, чехол. Xo'sh, buni 7900 AQSh dollar qo'ydik. Instagram obunachilarimiz uchun kelinglar, 7500 AQSh dollar qilib beramiz. Damasimiz keldi, navbatdagi Damasimiz, o'tgan safargi postimizga 6800 qo'ydik, 23 metan, 20 000 пробег, hamma ish qilingan. Instagram obunachilarimiz uchun 500 dollar kam qilib beramiz. Xo'sh, ko'pchilik aka ukalarimiz kimgadir 500 dollar pul bor, kimgadir 1000, kimgadir 2000 pullari bor. Xo'sh, 1000, 2000ga olaman deganlar uchun ham qarang, birin ketin aytib o'tamiz. Damasimiz 1000 dollarga chiqadi. Labomiz 1000 dollar. Keyingisi 2000 dollar bilan chiqadi. Sparklarimiz 1,5, 2000 bilan chiqadi. Navbatdagi Gentralarimiz 1000, 1,5, 2000 atrofida chiqadi. Trekkerimiz 2700 AQSh dollar bilan bitta pasport evaziga qilib beramiz. Kelaverasizlar. Bunaqa avtomashinalar faqatgina Jondor lider salonida bo'ladi. Manzilimizni. Aytib o'tamiz, ko'pchilik aka ukalarimiz manzilimizga adashyapti. Buxoro shaharidan kelaverishda Aka Uka restorandan o'tsam ham, shundagina birinchi кольцо ga yetmasdan chap qo'lda joylashgan. Qorako'l tomondan kelaverishda Karmashkadan o'tsam ham, shunaqa o'ng qo'lda joylashgan. Bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Instagram obunachilar uchun faqatgina yaxshi yaxshi avtomashinalarni qo'yib borishda davom etamiz. Kimga qanaqa mashinalar kerak bo'lsa ham, kommentariyga yozib qo'yinglar. O'sha mashinani sizlarga o'zimizga bo'lmasa ham, boshqa joydan narx holda sotib, sizlarga qilib beramiz. Sotiladigan mashinalar bo'lsa ham, bizga aloqaga chiqing. Qanaqa avtomashina bo'lishidan qat'iy nazar, yaxshi narxga olamiz. И avtomashinalar, sotiladigan avtomashina bo'lsa, qimmatroq sotmoqchi aka ukalarimiz uchun tekinga reklama qilib, avtosalon qo'yib, sotib ham beramiz. 3 kun ichida avtomashinalarimiz ketmasa, o'zimiz narx holda qancha kelishgan bo'lsak, shu pulni berib, o'zimizda qolaveradi avtomashinamiz. Kelaverasizlar. Bunaqasi faqatgina Jondor Lider avtosalonda bo'ladi.